azizler, sır açıldı. Yor-yor dasturda qatnashish uchun maxsus kiyimlar tiktirishyapti endi. O'sha uchun hamma gapimizni aytingizmi? Jahl chiqqanda aql ketadi. Bugungi kuyovligimizga nomzod Maqulov Bekzodjondan juda katta formula. Siz otangiz senga odamga qilgan ishingiz juda noto'g'ri qilgan. Ajrat bo'lar bor. Ha. Yaxshi qaynonalar bor. Ana. Lekin qaynanam bo'lsa tilla inson. Kuniga mana shu soat 7 da, keyin 6 da, ana shu 60.00 ga chiqing, 60.00 ga chiqing degani uchun ham. Ana, 60.00 ga degani yor-yor. Shuni yodlab olgan. Shu mebelni olib kelmasang, haydi, yo'qol chiqib ketdi. Bolangiz bag'rizdami? Yo'q, bo'yinda. Bo'yizda? 5 oylik, 5 oylik. Bir şöyle boyuydu bol eken. Ne, ona kalender boyu çiğdiydi, ne de? Bol eken dünyadan köz yumdu. Keçirasılar, bu mast halde rulde oturulgandı, deydi mi? Orada adam öldü. Bu öldü, tamam. Cevapgarlıkı tartıladı. O kandayı halattan, buluştan katli nasıl cevapgarlıkı tartıladı. O şey uyudu hiç kaçın, Amin abba? Tinçli bu miydi, bereke bu miydi? Halavat bulmaydı. Halavat bu miydi? Halavat bulmaydı. O başka dünya mı, başka dünya eken mi? Yo, men sizga yolg'on gapirib nima qilaman? Men sizga oldingizga yolg'on gapirish uchun kelmaganman. Haqiqatni aytayapman. Bo'lmagan, bilmaganman. Faqatchi bizni eng oson narsani topib olishdi shu chet elga ketishdi. Shu, shu, shu. Bu bola chaqirmasa ham kirib kelar ekan. Ha, keling mayli. Endi bitta gap bor. Hal to'xtab turing. To'xtab turing, oldin bu yoqni so'rab olaylik. Ha. Yana bitta taklif bor-da. Endi kim qanaqa tushunadi, qanaqa yo'q bilmadimi? Hayotda o'zingizga mos juft topib, baxtli bo'lishni istaysizmi? U holda bizga murojaat eting va ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylaning. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 195-60-00. Assalomu alaykum. Gohi shodlik, gohida g'am. Gohida baxt, gohida omad. Gohida esa baxtsizlik bizni sinaydi. Biz insonlar esa har qanday kunlarda ham sabr bilan va albatta og'irbazmlik bilan ushbu kunlarni yengib o'tamiz. Bu ham bo'lsa bizning salohiyatimiz va ichki dunyoyimizga bog'liq. Salohiyatli va albatta sadoqatli muxlislarimizga chin dilimizdan minnatdorchilik bildirib, bizni tomosha qilayotganingiz uchun tashakkurlar bildiramiz va albatta yor-yor dastur ijodkorlari biz ish faoliyatimizni boshladik azizlar. Assalomu alaykum azizlar. Baxt, saodat, muhabbat, mehr oqibat hech qachon bizni tark etmasin. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Dasturimizni xuddi mana shunday bir chiroyli va albatta xush kayfiyatda boshlash uchun biz albatta hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Chunki hamkorlar mana shu dastur uchun bel bog'laganlar hisoblanadi. Demak, har galgidek Qamar kitob savdo do'koniga, Samyak Collection, Kibilihom, Mudo Concept, Validam va albatta Maro oshxona jihozlar to'plamiga minnatdorchilik bildirib, bugungi dasturimizni boshlashdan oldin esa bizda bir chiroyli takliflar bilan va ta'kidlash joiz bo'lsa, mana shu dasturimizga bir munosabat bildirish uchun Sirdaryodan ataylab kelgan 45 yillik faoliyatiga ega bir jurnalist Abdurazoq Burliyev bo'ladilar. Sirdaryo tuman Sirdaryo gazetasining bosh muharriri. Ko'raylikchi ular qanday taklif bilan kelibdilar yor-yorga. Marhamat, keling. Hayotda o'zingizga mos juft topib, baxtli bo'lishni istaysizmi? U holda bizga murojaat eting va ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylaning. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 195-60-00. Assalomu alaykum. Va alaykum. Assalomu alaykum. Muhabbat opa. Assalomu alaykum. To'g'ri aka, yaxshimisizlar? Rahmat. Abdurazoq aka, demak siz 45 yillik jurnalistsiz va ayni damda Sirdaryo tuman Sirdaryo gazetasining bosh muharriri ekansiz. Xuddi shunday. Xo'sh, Sirdaryoda o'zi ahvol qanday? Ajrimlar qanday o'zi? Sirdaryoda ahvol yaxshi, qurilish, obodonchilik, aholilar ham yaxshi yashayapti. Yo'q, ajrim bormi? Ajrimlar, ajrimlar kamayib ketyapti. Yo'q. Umuman yo'q mahall, ajrim yo'q mahallalar ham bor. Masalan, men Baxmal mahallasida yashayman. Baxmal mahallasi qo'mitasi a'zosiman. Bizning mahallamizda masalan 3 yildan beri jinoyat ham yo'q, ajrimlar ham yo'q. Endi fiqhi diyodan o'tishlarchi. To'xtamurod aka. Amir ishondingizmi shu gapga? Yo'q, ishonmadim aka. Siz gapiryapsiz, biz ishonyapmiz, lekin bu uchun aniq fakt kerak. Muhabbatxon shunaqa savol berishingizni bilib
Men qurollanib kelganman. Ana bo'lmasam, ana jurnalistik fakti. Xo'sh, hujjat asosida ma'lumotnoma ham olib kelganman. Bizda yana bitta savol bor. Namunali mahalla hisoblanadi. Abdurazojon, o'tdi. Fihdiyodan o'tadimi hamma? Hamma fihdiyodan o'tadi. Hamma qonuniy. Hech ham o'tmagani yo'q. Yo'q, o'tmaganlar yo'q bizda. Ikki xotinliklar yo'q. Yo'q, shuning uchun ham u hozir bu odam o'zini mahallasi uchun javob beryapti hozir. Ha, mahalla uchun. Bizimiz mahallamiz. Ha. Faqat siz Baxmal mahallasi haqida gap ketyapti demak. Baxmal mahallasi umuman ajrimlar yo'q 3 yildan beri. Ja, yaxshi-da. Qoyil. Qoyil, demak O'zbekistonda nechta odam yashayotdi? Bizda 4000 ga yaqin aholi. 4000 kishi. 4000 kishi? 4000 kishi mahallada. Oila nechta? Oilalar 300 ta. 300 ta. Ajrim bo'lmaydi. Qaynona kelin munosabatlari yaxshi yo'lga qo'yilgan. Tarbiyaviy ishlar yaxshi. Yo'q, bizga kelayotgan sirdaryoliklar bizni aldayotganmikin? Deb shuni ular Baxmaldan emas. Ha, Baxmaldan. Baxmal mahallasida yashamaydi, To'xtamurod aka. Baxmaldan bo'lmasa bo'ldi. Baxmal mahallasi bu yerda 3 yildan beri ta'kidlash joiz bizda ajrimlar yo'q, huquqbuzarlik yo'q, jinoyatchilik yo'q. Qoyil. To'g'ri. Agar rostdan ham bu haqiqatdan shunday bo'lsa. Muhabbat ham men o'zim yozgan kitoblarimdan sizlarga esdalik uchun sovg'a olib kelganman. Rahmat. Bizning boyligimiz shu, sovg'amiz shu. Abdurazzoq aka, eng katta sovg'angiz bilasizmi nima bo'ldi bizga? Mana shu ajrimni yo'qligi. Rahmat. Endichi, yashang haqiqatan ham. Ana shu gap uchun sizga tashakkur. Endi bilasizmi, hozir sizni ko'rib xursand bo'layotganim bilasizmi nimada? Nimada? U yerda ham shu Anzirat buvilar bor ekanda. Anzirat buvilar bor. Ha. Yaxshi qaynonalar bor. Ana. Otinoylar bor. Ana. Shuning uchun ham shunday bo'lyapti. Demak, mahallani vijdoniga aylangan qariyalar bor kim? O'sha qarisi bor mahallani parisi bor. Parisi bor degani mana shunaqangi Omin opasi bor, To'xtamurod akasi bor degan joylardan bo'ladi. Xo'sh, Abdurazzoq aka, kitob uchun rahmat. Eng katta sovg'a lekin bizga mana shu ajrimlarni yo'qligi. Qaniydi? Qaniydi butun yer yuzida oilalar bir marotaba shu yor-yorni eshitsa-yu boshqa ajralmasa bitta baxtda qo'sha qarsa. Lekin nimadir ham yana ko'ryapman. Muhabbat ham men shu ko'rsatdi ilhomlanib shu Toshkentga kelaytib yo'lda bir ozgina qoralama qilgandim. Yor-yor ko'rsatuviga. Shuni ruxsat bersalaringiz taqdim qilsam. Zo'r TV zo'r bo'lmoqda, reytingi ham oshmoqda. Yor-yorni izlaganlar ko'rsatuvga shoshmoqda. Yor-yorni bugun rosti butun dunyo ko'rmoqda. Yor istagan insonlar bu yerga shoshilmoqda. Muhabbatxon boshladi zo'r ko'rsatuv albatta. To'xtamurod akaning xizmatlari ham katta. Hoji ona gaplari go'yoki asal shirin. Bilib oladi darrov ajrashganlar sirin. Bu ko'rsatuvga kelib hamma juftin izlaydi. Kelganlar maqsadi bir, baxtli bo'lish ko'zlaydi. Yolg'izlarning quvonchi ko'rsatuvning har soni. Yor-yorga kelganlarning bekor ketmas har ona. Yolg'izlarning har doim ko'ngli o'ksik bo'ladi. Taqdirlar tutashganda qalblar zavqqa to'ladi. Hayot go'zal, chiroyli. Yashagin kelar har dam. Yor-yor maqsadi ulug', unda mehr mujassam. Savol-javoblar yaxshi. Maqsadi savob olish, ajrashganlar qalbiga sevgi muhabbat solish. Yor-yorning xizmatidan xursand bo'lmoqda hamma. Shu sabab kelishmoqda izlab xolayi amma. Rahmat. Qoyil. O'sha qaring, sog' bo'ling. Rahmat. Sizning izingizdan borish bizga ham nasib etsin. 45 yillik faoliyati davomida faqat xalqni xizmatida bo'lgan, xalq uchun yonib kuygan. Bugungi kunda Sirdaryo tuman gazetasini bosh muharriri lavozimida ishlayotgan bo'lsa-da, lekin bugungi kunda ZOTV telekanali orqali namoyish etilayotgan Yor-yor dasturiga ham befarq bo'lmasdan kelganingiz va mana shu Baxmal degan bitta joy borligini ana O'zbekistonimizda va bu maskanda 3 yildan beri ajrimlarni yo'qligi bu to'g'risini aytadigan bo'lsak, bugungi kunda eng sensatsion voqiyasi, olam shumul voqiyasi. Sizga rahmat ustoz. Rahmat. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Bizni kuzatishda davom eting. Ana shunaqa gaplar, qadrli muxlis. Lekin men hayron qolgan jihatim shunda bo'ldiki, Omin opa, To'xtamurod aka haqiqatan ham 3 yil davomida Baxmal degan joyda ajrimlarni yo'qligi bu sensatsiya. Kichkina bu kichkina bir gap emas-da bu. Shunaqa mahallalar ko'paysin. Bular bizning faxrimiz azizlar. E'tibor bergan bo'lsangiz, Abdurazzoq aka bitta gap aytdilar. Ajrimlarning yo'qligining asosiy sababi nimada desak,
qaynona va kelin munosabatlariga bizga juda katta e'tibor beriladi dedilar. Chunki qaynona va kelin munosabati va urushi dunyodagi eng dahshatli, qo'rqinchli va achchiq urush degan hattoki nomni olgan. Demak, mana shu narsaga e'tibor berilsa, hech qayerda demak ajrimlar bo'lmas ekan. Biz esa kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Maqulov Bekzod 33 yoshda ekanlar, Namangan viloyatidan kelibdilar. Fermer xo'jaligida avtomobil haydar ekanlar. Bekzodjon Maqulov 33 yoshda Namangan viloyatida dunyoga kelgan. Umr yo'ldoshi bilan ajrashgan. 7 yoshli o'g'li bor. U sobiq ayoli bilan birga yashaydi. Bekzodjonning onasi 2009 yil vafot etgan. Bugungi kunda u otasi bilan yolg'iz o'zi yashaydi. Hayotdagi shiori: o'ynab gapirsang ham o'ylab gapir. Assalomu alaykum. Bekzodjon, sizni fermer xo'jaligida avtomobil haydaydi deb yozishibdimi? Ab kirib kelishlaringiz bir katta bir viloyat ministrining hokimlariga o'xshaysiz. Xo'p. Marhamat, Amina opa. Chastmozdikmi? Zakasini tiktirganmiz. Dar yaqin deb tasvir. Yor-yorga ataylab kostyum shim tiktirdim. Ana azizlar, sir ochildi. Yor-yor dasturda qatnashish uchun maxsus kiyimlar tiktirishyapti endi. Qani bitta turing-chi, bitta ko'raylik. Qani? Qaysi dizayner tikdi endi buni? Voy voy. Namanganda? Ha, o'z namanganliklar boplashyapti. Bekzodjon, qaysi fermer xo'jaligida ishlaysiz? Ha, ilgargi o'sha kolxoz paytda yerlar nima bo'lgan? Yo, fermer xo'jaligi nomi bo'ladi-yu. Gulshanam degan fermer xo'jaligi. Ha, ana shunaqa. Gulshanam? Shaharga fermerni aqlab qovoq kelib turaman-da. Ha, shopirsiz. Shopir. Ha, bo'pti de. Haydovchi. Haydovchi. Endi traktor bir. 33 yoshda ekansiz, farzandingiz bormi? Traktor haydaymiz. Bilasiz kim traktor haydaydi? Albatta. Farzandingiz bormi? Ha, bitta o'g'ilchamiz bor. 7 yoshda. 7 yosh. Hamma jihati yaxshi ekan u, ajrashganingiz. Ajrashganingiz yomon ekan-da. Endi o'xshamadi-da. Nimasi o'xshamadi? Bizi ayolimiz yomon emas edi, misol yaxshi edi. Siz o'zingiz yomon bo'lgansiz. Yo'q, biz o'zimiz yaxshi ko'rishib turmush qurdik-ku. Ayrim xislatlari, misol menga to'g'ri kelmaganligi uchun nima qildi? Qaysi xislatlari? Bola tug'ibdi mana qo'yib. Yo'q, gap tashishlari, misol uydagi gapda ko'chaga endi uyim joyim degan ayol. Endi bu narsa shundayki, uyim joyim degan ayol uydagi gapda ko'chaga olib chiqmaydi. Yo, jonim bola. Ota-onasi uydagi gapni yaxshi ko'rsiz. Endi bitta gapni tashidi deb bolani yetim qilmaydi-da. Yo, boshqa gap. Endi bu yerda, yo, endi bu oilaviy ish. Hamma gapni to'g'risini aytasizmi yoki ochib tashlaymi? Yo. Maliga hamma sirni bilaman. Yo, to'g'ri, unaqa emas. Sizni menday kuyovim bo'lganda ham men qizim qaytib bermasdim sizga. Sen siraganingiz uchun qaynatayiz. Shuning uchun hamma gapni aytib chiqqanda, jahl chiqqanda aql ketadi-ku. Ha, shundan boshlaydi. Endi misol, endi qaynatam misol haqqi ham yo'q edi, misol qiz yashayman deyapti misol. Chunki qaynatamda o'zi shart qo'yganda, agar meni desang yashamaysan deganda. Nima uchun? Chunki qaynatamlar seni menga borib qo'yganman-da. Ha, siz nima siragansiz? Ha, egilgan boshi qilish kesmaydi. Misol bordim, dada bizni kechiring, biz yoshlik qildik. Deb misol profilitkin inspektorini ham, mahalla komunini ham hammasini oborib, qonun doirasida shu narsani hal qilmoqchi edim. Lekin shunda ham misol mendan katta insonlar ham qonun doirasida? Ha. Bu qonun eng so'nggi chora-ku, bu odamiylik degan joylari bor. Hammasini biz yotiq bilan, qudandachilik degan joylari bor. Yo'q, bu narsani biz yotiq bilan tushuntirdik. Misol endi bu gapni endi ko'chaga olib chiqish kerak emas, o'zimiz hal qilamiz dedi-da. Lekin bo'lmagandan keyin qaynatam bitta gapni ushlab olgani, men tirik ekanman, men qizimni bermayman. Sabab chunki men qattiq gapirib qo'yganman. Bo'ldi, tamam, gapim yo'q. Qattiq gapirib qo'yganman. Menga qarang. Bolangiz kimda hozir 7 yashar bolangiz? Ayolimda. Ayolingizda. Ana necha yil bo'ldi ayolingiz o'tib ketganiga? 7 yil bo'lyapti. 7 yil bo'lyapti. Hali bitta kichik bola ham katta qilmayapsiz. 7 yil bo'lgan bo'lsa. Lekin endi qarang, hali qaynatangiz gapirdi-ku. 20 yil o'stirsam-da qizimni. Ha. Ha? Yashang. Oq taraf, oq naqlab yuvib, tarat yursam-da. Endi sizga turmushga bersam mayli, yaxshi bola yo'q, ana fermer mashinasini haydaydi, traktor haydashni ham biladi. O'ziga to'q deb. O'ziga to'q, hokimga o'xshab yuradigan yigitni bersam deb, ertasiga janjal bo'lsa, tursangiz, ursangiz, mancha agar boqib turgan qo'yimni tepib yuborsangiz, peshinangizni yorib qo'yaman. U bola ekan u. U qaynata haq o'sha odam. Yo, sansirab ketgan yana. Siz otangiz senga odamga qilgan ishingiz juda ham noto'g'ri qilgan. Bu yerda ancha narsa borki, endi bu temani ko'tarish
Bunga to'g'ri kelmaydi, misol aytish. Xo'p, Begzodjon, keling. Masalani asl mohiyatiga o'tamiz. Nima uchun ketgandi o'zi? Gap tashigan. Gap tashidi. O'shaning uchun sizni jahlingiz chiqdi. Chiqdi. Bu uni noto'g'ri tomoni. Bunda bu haq bu. Sababi har qanday qiz qaysi bir oilaga keldiki, endi o'sha oilaning qonun-qoidalari bilan yashash kerak. Bu joyda jahlingiz chiqqani haqsiz. To'g'ri. Lekin mana xo'p jahli chiqib ketdi. Keyingi voqea nima bo'ldi? Chiqdi. Keyin endi siz tushuntirdingiz. Mani uyimda gapi ko'chaga chiqmasligi kerak. Endi vaholanki ko'cha emas, ota-onasi. Hamma sovuqchilik mana shu yerdan boshlanadi. Qadrli qizlar, kelin-poshalar, sizlar o'zlaringiz yana er-xotin bo'lib ketasizlar. Orada lekin hamma quda-andalarni suvni bulg'atib, chayqatib ketasizlar-da. Kimlarning boshdan nimalar o'tmagan? Mana shu jimgina o'tirish va o'sha sukut saqlash eng yaxshi narsada o'z aslida. Yo'q, bu yerda bu borada haqsiz. Keyin nima bo'ldi? Bu tomoni nima emas, yomon emas, yaxshi, yaxshi xonadonni nimalarniga farzandni olgansiz. Chunki ularda eng katta o'g'li, misol men hisoblanib qoldim-da, nima ish qilsa ham nima qilardi? Men ham ana shunisi yomon. Bekordan bekorga u bilan behurmatlik qilmaganmi? Misollar. Lekin bu yerda shunday narsa borki, mayli, bitta farzandim bor. Yetim qolmasin deb egilgan bosh qilish kesmaydi. Bordim. 5-10 marta bordim. Misolni. Keling dada, endi jahl ustida bo'lgan bo'lsa bo'ldi. Yopuqli qozon yopuqligicha qolsin endi. Bundan mayiga bizlar oramizga aralashmanglar deb men nima qilsam yo'q dedi. Gap bitdi dedi. Endi qayta haqiqatan gapirishim kerak. Haligi jahli tez nihoyatda. Uncha-muncha inson yo'lga sola olmaydi. Bu insonni. Lekin qaynanam bo'lsa tillo inson. Endi bu ham boshlaytmaganda ancha o'sha gap so'zlardan keyin bu gapirgan gaplari sizni otangizga xudo ko'rsatmasin, otangizga kimdir sansirab yoki o'zingiz otangiz sizga qattiq gapirsa, otasini emas, sansirab misol uchun aytdi. Onada bu yerda kechirasizmi? Qaynataga qattiq gapirgan. Onada bu yerda bitta narsaki borki, men oilada 3 ta farzand bo'lsam, bitta o'g'ilman. Bitta o'g'ilsiz. Bizni boshimizda onamiz yo'q. Misolda. Ona o'sha qarqara kelin bo'lib qolgandi, qaynata. Endi bu yerda bitta narsa menga alam qilgani, bekorga seni onang o'lmagan degani. Qaynatam. Endi baribir kechirimli bo'lmaydi. Chunki menga aytganda shu narsani. Qaynana. Qaynana. Onangizmi yo'qmilar? Onam yo'qlar. O'shani ta'siri uchun men to'g'risi men onamga imchimchasi til tekiza olmayman. Misolni qarsa ikki qo'ldan chiqadi. Men ham ahmoq emasman. Yaxshi bilmaganman. Bekorga ol qizini demaganman. Misolni bekorga aytmay onasiga qarab qizini ol degan. Onasi yaxshi ayol. Hozir meni ko'ryapti. Ana endi o'sha xalq maqollarini eslaysiz. Qaynonali kelin, qarqara kelin. Chunki uni qarayda bu yerda bitta narsa borki, boshda qaynanasi yo'q. Tur, ma'nini qil, tur uni qil. Endi men ishlayman. O'zi bilib qilish kerak. Men ishdagi odamman. Begzodjon, endi bilasizmi, bitta narsaki, Namangani qayerdan keldingiz? Chustdan. Chustdan. Mayli, biz hamma narsani doston qilishga qo'ymaymiz. Sababi oila bu sizning shaxsiy hududingiz. Faqat biz ajrashganingizning asosiy sababini va mana shu sabab yoshlarni hayotda takrorlamasligi uchun birozgina chuqurlashamiz xolos. Juda deyarli juda demak gap tashmasin. Faqat juda gapni ko'chaga olib chiqmasin. Xo'p azizlar, demak, bugungi kelinligimizga nomzod Maqulov Begzodjondan juda katta formula. Bu qanday formula deysizmi? Oilangiz tinch bo'lsin, baxtli yashay, ajralmay desangiz, bu uyni gapini ikkinchi uyga tashimang. Ya'ni shu yerdagi oiladagi gap ostona xatlab ko'chaga chiqmasin. To'g'rimi? To'g'ri. Xo'p, bo'lmasam biz kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Bo'ldi, tushunarli. Tushunarli. Karim va Madina boni 27 yoshda ekanlar, ajrashgan ekanlar, Sirdaryo viloyatidan kelibdilar, uy bekasi ekanlar. Keling. Madina Bonu Karimova 27 yoshda Sirdaryo viloyatida tavallud topgan. Turmushiga 3-chi shaxs aralashuvi sabab umr yo'ldoshi bilan ajrashgan. 4 yoshli o'g'li bor. Bugungi kunda Madina Bonu uy bekasi. Hayotdagi shiori qo'lingdan kelsa yaxshilik qil. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hamelik. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Assalomu alaykum. Oqoltin tumanidan. Oqoltin. Ishlamadingizmi? Uy bekasimisiz? Ishlaganman, kollejda ishladim. Kollejda ishlab. Dars berdingizmi? Yo'q, adil kadr. Ha, yaxshi. Nimani tugatuvdingiz? Huquqshunoslikda. Huquqshunoslikni qayerda? O'zimizda. Adil kadr bo'lib ishladingiz. Ishladim. Keyin ishlab ketdingiz. Keyin kollej yopilib ketdi. Keyin ishlamadim. Tabassumi bilan dunyoni oladigan qizni
Qayna qilib endi ajrashdim, shunga aqlim yetmayapti da Madina bano. 5 oyga yaqin. 5 oygina? Bola bormi? O'g'ilmi qizmi? O'g'il bola. Nechi yoshda? 4 yosh. O'sha o'g'lim kuniga mana shu soat 7 da, keyin 6 da, ana shu 6300 ga chiqing, 6300 ga chiqing degani uchun ham. Ala, ochig'ini aytsam, yor-yor, shuni yodlab olgan. Ha, chiqing, chiqing degani uchun o'g'li. Yaxshi dada bo'lsin. Degan uchun keldi. Oy o'zim o'rgila, yoshlar auditoriyasi-ku, mayli yoshlar edi. Yor-yor dasturini eng kichik 4 yoshdagi mana shu o'g'lonimizga tashakkur. Oti nima? Azizbek. Xo'sh, Madina bano. To'labe. Nima uchun endi shu bolani otasi qilib qo'ydingiz? O'zimga qolsa nonam bitta beti bilan pishgani yaxshi edi, lekin qaynonam u mebelda olib kelmading, u mebelda olib kelmading deb kuniga. Yana mana qaynona kelin munosabati. Shunaqa munosabat bo'ldi. Mebel nima qilar ekan? Mebellar. Turmushi saqlab berar ekanmi? Nechta mahalla qaynana? Yo, o'zi yotarmidi? O'zini yotadigan joyi bormidi? Mahalla qo'shildi, hokimiyat qo'shildi, hamma qo'shildi. Er nima dedi er? Onam nima desa shuda. A sen bolani tug'dirding, oydagini xotinni olding. Onasiga tushuntirmaydimi? Men boshqa xotin olmayman, shu bilan yashayman. Bilmadim. Bularga nimani xohlashdi? Tushunmadim. Uylanib oldim endi. Shunaqa shekilli. Bilmayman, ochiqni aytsam. Yo, qanaqa qilib tanish orqali turmushga chiqdi? Tanish bilish, sevishmaganman. Xo'p, shu mebellarni aytavergandi ham, xo'p, mayli, xo'p, mayli deb yashayvermadingizmi? Yo'q. Qaydadim. Qaydadi-da. Qaydadi. Shu mebelni olib kelmasang, qaydi yo'qol chiqib ketdi. Opa, qaynanami? Qaynata bormidi? Qaynatani so'zi yo'qmidi? Oilada qaynatani o'rin yo'q. Qaynata go'ya bir ani qaynananı yelkasiga mamda qilib turadigan inson bo'lib qoladi. Qaynata bekin turadi. Yo, men bekinsa ham yetmaydimi? Hoy, xotin, senga mebel kerakmi? Bolangni baxt kerakmi? Yana bitta joyki. Chakagini o'chiring. Hozir Abdurazoq aka Burliyev keldilar-da, Sirdaryo viloyatidan, Baxmal tumanidan bizda ajralishlar yo'q deb. Men Sirdaryo deganini o'qidim-da, Baxmaldan emasmikan deb qo'rqib qoldim. Baxmaldan emasmi? Yo'q. Oqoltindan. Oqoltindan. Aniqlab oldim, kudaro, Amina opa. Lekin Madina bano, turmush o'rtog'ingiz icharmadi yoki yo'qmi? Ichadi. Qaynonangiz darvozani yopib qo'ygan paytda tasavvur qiling, xayolingizdan nima kechdi? Bolangiz bag'ringizdami? Yo'q, bo'yimda. Bo'yingizda? 5 oylik, 5 oylik. Homilador. Nima bo'ldi? Haydadi shu. Homilador ayolni yeb ichib qo'yasan deyishdi. Bola onangiznikida tug'ildi. Albatta. Azizbek bolam, ilohim aziz bo'lsin. Ilohim. Og'ir jazo va gunoh bilasizmi nima? Homilador ayolni o'sha intizor qilib o'sha yegis kelgan narsani bermaslik. Hattoki buvim rahmatli aytardilar. Jumjilog'ini bekitib turar ekanda odamlar. Shu jumjilog'ingni yegim kelyapti desa sindirib bergan ekan insonlar, bilasizmi? Bo'ladi shunaqa. Aytadiku jumjilog'ini yegis kelsa deb. Endi Muhabbatxon, Do'xtir Murodjon, shu hammamiz qaynana bo'lganmiz. Hammamizni kelinlarimiz homilador bo'lgan. Sizniki ham xuddi bilsangiz bilmasangiz To'xta Murod. Men kasetda edim. Yo, endi qaynataga yetmaydi-ku bir narsa yegim keladi deb. Misol uchun bizaga zuriyat olib kelib beryapti. Bizni davomchimizni dunyoga keltiryapti o'sha kelin. Nahotki shuni istagan narsasini farzand sog'lom tug'ilish uchun biz harakat qilmaymiz. Masalan, men o'g'illarimga hoy, nima xolasa olib kel. Chunki bola sog'lom tug'iladi. Bitta joyi bizan ota-onamiz ham shunaqadirdi. Hoy, bola sog'lom tug'ilish uchun homiladorlikda nima xolasa olib kel ber. Albatta. Endi shu qaynanangizga savol bermoqchiman. Axir o'sha zurriyat sizdan tug'ilgan bola uni navarasi-ku. Nahotki o'shani sog'lom tug'ilishi uchun harakat qilmaydi. Hamma qaynanalarga murojaat qilaman. Iltimos, kelinlar homilador bo'lganda o'zingizlarni boshingizdan o'tganini o'ylanglar. Men ham shunaqa bo'lgandim. Menga qaynanam bermovdi. Men nimaga buni qiynashim kerak degan savol beringlar. Yoki meni qaynanam shunaqangi mehribon edi. Nimaga men shunaqa qilmayotim men degan savolni beringlar. Chunki sizni zurriyatingiz sog'lom bo'lishi bu insonni qornida rivojlanayotgan bolani talabiga bog'liq. Xo'p, Madinaxon, aytaylik boshqa viloyatlardan chiqishsa ham kelin bo'lishga rozimisiz yoki faqat Sirdaryoning shu oqoltinidan bo'lsinmi? Peshonada. Peshona, qizim. Albatta. Qamar kitob savdo do'konidan ajoyib sovg'amiz. Maro oshxona jihozlari to'plamidan ham sizga ajoyib jamlanmamiz. Bu ayollarimizni
anchagina ishni yengillashtiradi. Shundoq muzlatkichga solib qo'yasiz, xuddi hozirgina saqlangan deb saqlab beradi. Sog' bo'ling. Salomat bo'linglar o'zingizlar. Biz esa yana bir kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Buni qarang, hamma Madinalarni ataylab to'plashgan qizlarimiz. Toji va Madinaxon 29 yosh, ajrashgan ekanlar, Farg'ona viloyatidan kelibdilar. Keling. Madinaxon Tojiyeva 29 yoshda Farg'ona viloyatida tavallud topgan. Umr yo'ldoshi bilan 5 oy yashab ajrashgan. Bugungi kunda pardoz vositalarini sotish bilan shug'ullanadi. Orzusi yaxshi oilaning erkak kelini bo'lish. Hayotdagi shiori: haqiqat egiladi, bukiladi, lekin sinmaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Farg'onani? Farg'onani Buvayda tumanidan. Buvaydadan keldingizmi? Buvaydadan keldingiz. Ha. Pardoz vositasi. Qanaqa vositalarni sotasiz? Parfumeriyalar bilan. Parfumeriya sotasiz. Qiziqishda. Nima sababdan ajrashdingiz? Kelishmadik, bir-birimizga to'g'ri kelmadik. Bolangiz bormi? Yo'q, bolam yo'q. O'sha to'g'ri kelmagan joyini bir og'iz so'z bilan ayting bo'ldi. U boshqa dunyo, men boshqa dunyo ekanman. Necha yil yashadingiz? 5 oy yashan. 5 oy? Bola bo'lmadi. Yo'q. Ne, unaqa kalendar bo'yicha yashaysizlar. Xo'p, Madina, shu to'g'ri kelmagan joy nimada? Xo'p, ayting. Endi gap aytib qo'ydi-da. Gap aytib qo'ydi-da. Gap aytdi. Javob berdi. O'zidan o'zimi? Keyin pushaymon bo'ldimi? Yo'q, keyin olib kelmadi, qaytarib olib kelmadi. Qaynana qaynata aralashmadimi? Endi gap etgandan keyin bo'lmaydi dedi. Yo'q, 3 ta deb qo'ydim. Ha, shuna deb qo'ydim. Bodilik. Shukr odamlarning bir chiroyli ma'ruzalari chiqdi. Aytayaptilarki, shu taloq so'zini bolalarimiz, erkaklar hozir to'xtamat aka o'yinday qilib gapiryapti deyaptilar. O'yinday qilib. O'ynab gapiryapti, o'ylab emas, o'ynab gapirib yuboryapti. Mana aytgan bunga ham, undan oldingi qizga ham, nima uchun masalan o'shalar tasavvur qiling, mana ichgan paytida aytdik deydi. Ko'pisida onasiga aytmaydi shu gapirayotganlar. Shu mana shu so'zni aytib, butun boshli ham oilasiga, ham ayoliga butun umrlik azobni sotib olib berganlar diqqatiga. Siz bu narsani aytaylik, ichgan paytingizda mastlikda, sarxushlikda aytdingiz. Lekin o'sha so'zni nimaga borib singlingizga nisbatan yoki aytaylik, xudo ko'rsatmasin, uyingizdagilar duch kelgan odamga masalan nisbatan aytmaysiz? Nega? Yoki masalan aytaylik, mana masalan shofer yo'lda ketyapti, mast ichgan. Bir bolakayni xudo ko'rsatmasin urib yubordi. Bolakay dunyodan ko'z yumdi. Kechirasizlar, bu mast holda rulda o'tirilgandi, deydimi? Urdi, odam o'ldi. Bo'ldi, tamom. Javobgarlikka tortiladi. Qanday holatdan bo'lishdan qat'i nazar javobgarlikka tortiladi. Va hayot ham xuddi shunday. Siz mast holatda aytasizmi, boshqa holatda aytasizmi? Aytilgan so'z otilgan o'q. Va buni jabrini bir umr tortasiz. O'sha uyda hech qachon Ominapa tinchlik bo'lmaydi, baraka bo'lmaydi. Halovat bo'lmaydi. Halovat bo'lmaydi. Halovat bo'lmaydi. Madina bonu, mana sizga Qamar kitob savdo do'konidan sovg'amiz va albatta Maro oshxona jihozlari to'plami ham. Faqat bittagina savolimizga javob berib keting. Ominapa savol bering. Jonim bolam, qanday inson orzu turmushga chiqadigan bo'lsangiz, qanday inson bo'lsin? Qayerda yashasin? Farg'onadan bo'lishi shartmi? Ha, Farg'ona viloyatidan bo'lsa. Bo'lishi shart. Faqat Farg'ona yoki vodiy bo'lsa ham bo'ladimi? Yo'q, Farg'ona. Namangan bo'lmaydimi? Yo'q. Madina bonu, sog' bo'ling, ilohim baxtingiz topsin. Ilohim sizga tezroq qarashsin, o'zim o'rganaysan. Xudoy qo'li va oysan ham keling, Jizzax viloyatidan ajrashgan ekanlar, uy bekasi ekanlar. Xudoy Qulova va Oysanam 29 yoshda Jizzax viloyatida tavallud topgan. Umr yo'ldoshi bilan 5 oy yashab ajrashgan. 2 yoshli o'g'li bor. Oysanamxon bugungi kunda uy bekasi. Oysanamxonning farzandini o'z bolasidek qabul qilib, unga yaxshi tarbiya beradigan inson bo'lsa, Oysanamxon u bilan albatta baxtli bo'lishiga ishonadi. Hayotdagi shiori: iloji bo'lsa yolg'on gapirma, chunki yolg'onning umri qisqa bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldinglarmi? Jizzax viloyatini? Safarobod tumanidan. Safaroboddanmi? Kim bo'lasiz? Kenaysi bo'laman. Kenaysi akasining xotini. Katta akasining xotini. Ha, yaxshi. Oysanam, juda ham yoshda, hozir necha yoshdasiz? 29. 29 yoshda ajrashib ham farzand bo'ldimi yo'qmi? Bitta o'g'lim bor. Asosiy sabab nima bo'ldi?
keling, hali u hayajonni bosib tursin, siz ayta qoling. Rossiyaga ketdi. Bir oy yashadi, Zakistan o'tmagan. Bir oy yashadi? Keyin keldi, Rossiyadan keldi, ketdi, yana shunaqa qilib 5 oylik homilasidan keyin yashamadi-da. 5 oy yashadingizmi yer bilan? Kep ketib yashadi. Erga tegayotganda necha yoshda edingiz? 2017-yil turmushga chiqdim. 5 oylik bolasi bor paytda tashlab ketgan ekan. Mendan emas deb tashlab ketmadimi? Yo'q, bilmaydi. Borligini ham bilmaydi bolasi borligini. Ana shuda shubhalanmadimi? Yo'q, men ajrashib kelganimda homiladorligimni bilmagandim, keyin bilganman. Sizmi? 5 oylikda ham bilmadingizmi? Yo'q, 4 oylikda bildimda. Yo, menga qarang. 4 oylik qanaqa bilmaydi? 1 oyda biladi. 3 oylikda bor doktorda turasiz-ku, nimada? Toksikoz bo'lmadimi? Hech narsa bo'lmagan, hech narsa bilinmagan. Qaynonangizga aytmadingizmi? Hech narsa yegingiz ham kelmagan. Yo'q, men mazam bo'lmayapti deb, lichina olib bals yurgandimda. Doktorlar ham bilmadimi? Yo'q, endi bu yo'q afsona. Yo'q, yo'q, yo'q. Men sizga yolg'on gapirib nima qilaman? Men sizni oldingizga yolg'on gapirish uchun kelmaganman. Men haqiqatni aytayapman. Bo'lmagan, bilmaganman. Keyin 4 oylikdan keyin bilganman. 13 haftalikda bilganman. Lekin shunday holat ham bo'lar ekan. Omon opa, bor. Mayli, 4 oy o'tibdi, 5 oy o'tibdi, eringiz bildi homiladorligingizni. O'zi biz ajrashib, men ajrashib kelgan edimda ko'p qiyinchilik o'tdi boshimizdan. Qaynona aralashdi. Ha, qaynonam hammasi. Men ularni yomonlash uchun. Yo'q, yomonlamaysiz. Turmush o'rtog'im ketib, Moskvaga qaytib kelmadi. Mana haligacha kutdim, kelmadi. Bola kimning nomida? O'zimni familiyasi. O'zingizning familiyasi, mana bolaga familiya ham bermagan. Chechenistondan o'tmagan-ku. Bola necha yoshda? Bolam 2 yosh. Otasi ko'rmaydi ham, ishi ham yo'q. Ha? Ay yo'q, hatto ko'radi. Yo, bilmayman. To'g'risi xabarim yo'q. Kuni kechibda kelgan xatda aytishyapti. Aynan Jizzaxdan. Jizzaxdan adashmasam, Forish degan tuman bormi? Forishdan edi. Aytayaptiki, Muhabbat opa, meni turmush o'rtog'im 2 oy o'ylangandan keyin 2 oy turdi, ketdi. Mana hozir men hali ham o'shani uyida o'tiribman. Ketganiga 2 yil bo'lyapti. Mana. Tekin qizlar 2 oy yashagan. Na ota-onasi meni qo'yib yubormaydi. Na ota-onam kelib olib ketaman desa, o'tirib tur deb aytadi. Eshitishimga qaraganda u hozir u yerda o'ylanib ketibdi. A siz o'zingiz bilan telefonda gaplashib turadimi degan bir savolni berdim ki, Telegram orqali yozishyapmiz. Aytayapti, umuman menga telefon qilmaydi. Xo'sh, ana endi mana shu joyda biz hozir mana shu imom xatiblarga murojaat qilib aytadigan bo'lsak, ularni javobi bitta bo'ladi. Chunki bizda ham dindan, ham hozirgi qonunlardan xabardor odam o'tiribdilar. Omin opa. 6 oy. Ana yashang. 6 oy. Begonasiz. Tashab ketsa, tamam. Bu uyga begonasiz. Har yerni qilma orzu, hamma yerda bor bir toshu tarozu. Biz bilamiz, vatandan ayro tushish bu azob. Lekin akalar, ukalar, sizlardan iltimos. Mana shu o'ylanayotgan paytda birovni farzandini juvonmar qilmasdan o'ylandingizmi yoki bo'lmasam eplab har 6 oyda kelib turib, Omin opa aytganlardek, umuman o'zi hayotda sizni kutadi shu inson. Maylida endi kelib hamma borligini bildirib turish kerak. Moddiy yordam berib turish kerak orada. Hozir chet ellarda borib xizmat qilayotgan, mana Rossiyami, boshqa yerdami, biz ularga nisbatan tosh otmoqchi emasmiz. Bu sizning hayotingiz. Oila esa bu sizning qo'rg'oningiz. Bunga hech kimning daxli yo'q deysiz, ehtimol. Lekin faqat biz bitta narsaning tarafdorimiz. Bugun sizni mehringizdan, otalik mehringizdan va qolaversa, ota-onangiz jon berayotgan paytda hech bo'lmasa farzandini qo'lida jon bersin. Hech bo'lmasa so'nggi nafasini olib qoling. O'sha moli davlat, boshqa hammasi topiladi. Mana shu zaminda ham yashab chin ma'noda baxtli bo'layotganlar, boylik ortirayotganlar bor. Mayli, u yerni boyi bo'lmassiz, bu yerni kambag'ali bo'larsiz. Lekin o'z yurtingni baribir shohi bo'lishga nima yetsin? Biz tangani ikki tomoni haqida doim gapiramiz. Shundaylar bor dedik. Oilasini ham, ota-onasini ham, hamma narsasini badastir qilib, hammasini joy-joyiga qo'yadi. Lekin guruchda baribir qurmagi bor. Xo'sh, biz sizga Qamar kitob savdo do'konidan Oysanamxon sovg'amiz bor va albatta Maro oshxona jihozlari to'plamidan. Xudoya, baxtingiz ochilsin jonim qizim. Rahmat. Bilmadim, mana shunday paytda har qancha ko'p o'qimagan bo'lsangiz ham lug'atingizda so'zlar kamlik qiladi. Har doim bitta gapni ko'p takrorlaymiz. Chet elda yurgan o'zbek yigitlari balkim sizga ham oson emasdir. Lekin ishoning, mana shunday gulday qizlarni
bugün ko'z yoshini oqizib turib, bularni baxtsiz qilib ketishdan sizlarga nima naf? Nima naf? Bugun buni o'zi biladi-yu, joni biladi. Bu ko'zdan oqayotgan yoshlar bu hozir qalbini tirnab, jigarini ezib chiqayotgan ko'z yoshlari bular. Bugun 2 yosh farzandi hali ulg'ayadi. Hali bugun erta baxtli bo'lib ketadi bu qiz. Lekin Rossiyadagi joyda ketyapsizmi? Hech bo'lmasa mana shu yerda men bitta insonni mahrimga olib qo'ydim-ku. Shuni hech bo'lmasa Xudo oldida javobim bor-ku deb o'ylashni ham esingizdan chiqazmang. Qarigan chog'ida emaylab keladi. Endi bitta shunaqasi bor-da, bizda mardlar bor o'rnida o'tirib. Mardlar bor. Endi aytdingiz-ku boya, hammani gapirayotganingiz. Kimdir bir marta jahli chiqar ekan, nima aybmi bu? Uvoli bor bu qizning. Uvoli bor deb uvoli bor. Shunda oyday. Yig'lamang. Oysanamni oyday husni bor ekan. Oysanamjon. Savolingiz yo'qmi shu qizga? Bormi savol? Yo'q, mayli, uni emas, bu turmush shunaqangi narsaki 5 panja barobar emas. O'sha Rossiyadagi bolalarni ham hozir gapirdik. Ular ham o'sha 90-ta gap aytayotganda uyim, joyim, bolam, chaqam deb ketganda, haqiqatda o'tga borgandan keyin boshqa insonni ham uchratyapti misol, bag'dagi ayol, farzand, misol qolib ketyapti-da. Chunki ko'z oldimizda ko'ryapmiz shu narsani. Oddiy misol. Uyim, bolam, chaqam deb ketadi-yu, u yoqda huzurini qilib yuradi-yu, bu xotin nima bo'lsa bo'lsinmi? O'ylamaydi-da. Olib ketsin bo'lmasa. Olib ketsin, u yer qayda bo'lsa. Yo'qda yashash. Qiyin bo'lsa, ayol o'sha yerda bo'lishi kerak. Ha, qiyinchilikni birga tortsin bo'lmasa. Haliga eshiklar birga bor, er xotin g'irt ho'kiz. G'irt ho'kiz emas, qo'sh ho'kiz. Qo'sh ho'kiz. Qo'sh ho'kiz, o'sha narsada qo'llarni siyolam. Qo'sh ho'kiz. Qo'sh ho'kiz. Qo'sh ho'kiz ekan. Ha. Men aytayotganim yo, endi bilsam bo'ladi. Yomon ayol emas ekan, yaxshi ekan. Ha, ha. Albatta. Bizning farzandlarimiz buni baxti kamolini ko'rsin. Qizimiz yig'lab turibdi, kuldirvardingiz. Ha, yaxshi. Oysanamjon. Xotirjam oydek husnlaringizga Xudoim oydek baxt bersin. Tez kunlar ichida agar siz haqiqatan ham yaxshi qiz bo'lmaganingizda yanga sizni olib kelmasdi. To'g'rimi? Ismingiz nima? Nasiba. Nasibaxon. O'zim o'rgilay mana shunaqa yangalar. Qaynisingillaringiz bugun o'yini yuzida jimgina hech kimga ayta olmasdan dardini yig'lab kirib, yig'lab chiqib ketganda siz hech bo'lmasa ularga sirdosh, darddosh bo'ling. Ular hammaga ham ayta olmaydi. Onasiga aytsa kasal bo'lib qoladi, otasiga yuzini betlab ayta olmaydi bizda o'zbekchilik. Akasiga hech bo'lmasa yuragidan o'tayotgan narsalarni gapira olmaydi. Mana shunday paytda endi sizlarga suyanadi ular. Shuning uchun sizlardan iltimos o'zim o'rgilay sizlardan shu uyingizdagi sarg'ayib, sulib, jimgina nurab borayotgan qizlarga e'tiborliroq bo'laylik. Ming rahmat sizga ilohim. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Xo'sh, Bekzod. Ana shunaqa gaplar o'ka. Qani nima gap ekan? Yo, yaxshi, yaxshi bo'lsa. Mana 3ta qizni ko'rding. Nima bo'ldi endi? Kamdan kam bo'ladigan voqeaga kelib qolsan. Omading bor ekan. Chiroyli 3 ta qiz chiqdi. Qattanabe, To'xtamurod aka. Yo, endi To'xtamurod aka. Bunaqasi bo'lmagan, qarang. Yana 27, 29, 29. O'zining yoshiga moslashgan. Nasiba. Menga bitta narsani, yo'q, yomon emas, menga juda ma'qul kelib tushdi. Masalan, men shu narsani aytganmanki, o'sha qaynatamda uyida oxirgi gapim bo'lgan. Spirt ichimni iste'mol qilmayman-da. Ha. Menga qanaqa faqat meni borimni bor demasin, yo'g'imni yo'q demasin. Dadam bor 70 ga kirgan, dadam xizmatini qilsin. Misol, uni boshida qaynanasi yo'q, tur, uni qil, tur, buni qil degan odam yo'q. Hayotda holini bekasi bo'lib o'tursin. Ha. Dadam xizmatini qilsin menga. Qaysi biri yo'qmi endi? Yo'qmi? Anaqa sal menga. Hozirgi. Asosiy gap ko'taylik, qaysi biri yo'qdi? Mana hozirgi yo'q turdi. Oxirgisi. Oxirgisi. Bo'lmasam, qalb Bekzodjon, chiqa qolingchi, bo'lmasam. Oysanamxon, uzoqqa ketib qolmadingiz degan niyatdamiz. Hayotda o'zingizga mos juft topib, baxtli bo'lishni istaysizmi? U holda bizga murojaat eting va ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylaning. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 195-60-00. Xo'p, azizlar, bizda mana shunaqangi hangomalar. Siz ham bu hangomalardan guvoh bo'ldingiz. Lekin dastur so'ngida xulosa yasashdan oldin yana bir marotaba hamkorlarimizni eslatib o'tamiz azizlar, chunki xulosadan keyin yana kirishib ketamiz. Har galgidek Qamar kitob savdo do'koniga, Samiya Collection, Mudo Concept, Validam va albatta Maro oshxona jihozlar to'plamiga chuqur minnatdorchilik bildirib, endi esa xulosa yasaymiz. Marhamat. Endi Bekzod yigit hozir mana Oysanamxonni yoqtirib turibdi, qani nima gap bo'larkan? Har holda bekor kelmagan bo'lsin,
bizden ham bekar oturmagan bo'laylik. Yani ben ikkita qizga kelsak, ikkalasi ham baxtli bo'lishga haqli, ikkalasi ham taqdiri juda og'irgina. Biri ikkalasi ham zaksdan o'tmagan, erga tegdi deb tegdi, ikkalasidan ham bolasi bor. Bittasida bola yo'q shikli. Yo'q. Bittasida bolasi yo'q. Bittasi da bor. Madinaxonda. Voyda tumandan kelganda bolasi yo'q edi. Xullas. Hanimcha, men bu Madina bonu ishga kirsa yaxshi bo'lardi. Men qizlarga nima sababdan ishga kirdiman, To'xtamurodjon? Uyda o'tirsa siqiladi. Bilasizmi, o'zini-o'zi yeb qo'yadi. U yeb qo'yadi. U yeb qo'yadi. U o'zini-o'zi yeb qo'yadi. Odamlarning ichida bo'lsa sal chalg'iydi-da. Birinchisi, ikkinchisi odamlar ko'radi-da buni turmushga chiqish uchun qanaqadir bir intilish bo'ladi-da. Yani uyda o'tursa qiyin, ham uyda onasi siqiladi qarab turib. Ko'rdingizmi, Oysan ham qanday yashaydi? Zo'r gap gapingiz. Gapingizga qo'shilaman. Lekin shaqatdan oladi. Ya ta qidirsa ish topiladi. Ya To'xtamurod aka, hamma yoq oshxonada ishlashi mumkin. Endi qarang, shu birinchi qarind bonomi oyday chiroyli qiz ekan, ha? Endi oshxonada ishlagingiz kelmaydi bu qiz. Yo'q, To'xtamurod aka, gapingizga qo'shilmayman, chunki ayni damda viloyat, tuman hokimliklari yonida albatta har bir aholini ish bilan band qilish bo'limlari tashkil etilgan. Bu boshqa gap. Ha, yoshlarni ishga jalb etish bo'yicha maxsus odamlar ishlashyapti. Faqatchi bizni eng oson narsani topib olishdi, shu chet elga ketishdi. Shu. Lekin mayli, men yana o'shalarga nisbatan tosh otish niyatim yo'q, azizlar. To'g'ri, u yerda ham masalan haqiqatan ham siz zo'r bo'lib ketganlari bordir, boshqasi bordir, lekin ishoning, baribir vatan vatanda endi. Amin opa. Azizlar, siz har doim e'tirof etadiganingiz bu yor-yor dasturi albatta taqdirdosh izlash, baxt izlash yoki shuningdek bittagina faqat shu taqdir yo'ldagi urinishlar emas bu. Biz hamma jihatdan oilasini ham, hayotini ham, hamma narsasini muhokama qilamiz va hokimliklarni shunga ham chaqiramiz. Yoshlarni ish bilan ta'minlash borasida. Bu bola chaqirmasa ham kirib kelar ekan. Ha, keling mayli. Yaxshi, qizni ko'rdik, gaplashdik. Kelinglar. Endi keling, pas, ana bo'lmasa. Shu yigit ko'yni bo'pti sizda. Nima deysiz, bolam? Jizzaxdan Namanganga borasizmi? Ochiq gap. Men uydagilar bilan maslahatlashib, onam bilan. Ota-onangiz bilan maslahatlash. Ota-ona bormi? Onam bor, xolos. Ona borlar. Otalar bilan ham maslahatlash. Mikrofon oling yangilari. Ona nima, ota nima bugun vafot etgan? Ha, 2015-yil olamdan o'tgan, qaynatam. Qaynonam bor. Nasibaxon, endi baribir shunchaki kelmagansiz, ha? Yangalar ham bamisol bir onaday. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Shu yigit bilan baxtli bo'lib ketarmikan? Yo'q, ozgina sinashib, gaplashib ko'rsin. To'xtab turing, oldin bu yoqni so'rab olaylik. Gaplashib ko'rsin, telefonlashib, hali yana bittada hal bo'lmaydi, baribir hamma narsa. Endi Nasibaxon, bitta narsani biling. Bu yigitni onasi yo'q ekanda. Vafot etib turadi. Qizlar turmushga chiqib ketgan, ota bilan shu ikkalasi yashaydi. Endi tergaydigan qaynona bo'lmaydi, misol uchun. Xo'p, Bekzodjon, gaplashib ko'rdingiz. Nima bo'ldi? Yaxshi, ma'qul. Sizga ma'qul, ha? Ma'qul. Lekin bu degani darrov o'ylanasi degani emas albatta. Yoshlar bir-birini chuqur surishtirib, a? Qaynopalarim bor, qaynopalarim maslahatlashadi. Mayli, maslahat qilish kerak, lekin bu maslahatni bir marta, birinchi marta qilganda edi. Hozir bu qiz bechora mana bu yerda o'tirmas. To'g'ri. Yo, noto'g'rimi gapim? Achchiq bo'lsa ham o'sha aka-ukalarga, qaynopalaringizga, erlaringizga aytaman bu gaplarni. Amina opa, yana bitta yo'li borki, endi masalan ota vafot etgan aka bor. Nasibajon, mikrofonni oling. Endi sizdan bitta iltimos. Jizzaxga borib, shu turmush o'rtog'ingizdan iltimos qilasiz. Shu bolani yana bir surishtirsin. Xo'pmi? Mayli, o'zimizni shu To'xtamurod aka, o'zbekchiligimizga urf-odatlarimizga qarshi bormasdan bu bolani taktubini surishtirsin. Yana biza bilan keyin qo'ng'iroqlashasiz. Muhabbata opa, yoki bo'lmasa qizlar bilan. Mana shunday shunday, mana shunday narsalari bor ekan. Biz rozi bo'ldik. Yoki bo'lmasa, yo mana bunday narsalari bor ekan, biz rozi bo'lmadik. Kelishdikmi? Shunday bo'ladi, xo'pmi? Namangan qayerdan? Bekzod, Oysanam, chuqur o'ylashib, keyin turmush quringlar. Hamma jihatingizlar to'g'ri kelsagina turmush quringlar, xo'pmi? Shu. Sizlarga omad. Omad. Biz esa o'sha she'rni o'qib qo'yishimiz mumkin, lekin hali hech gap yo'q.
Hozircha javob sizlarga bo'lmasam. Sog' bo'linglar. Ilohim baxtlar ochsin. Nomadan keyin o'qiymiz. Albatta. Azizlar, xuddi mana shunday nuqtada endi xayrlashamiz, chunki haqiqatan ham biz kutayotgan natijalar bo'lishi mumkin tez kunlar ichida. Hamma sog'-salomat bo'lsin. Hanu ikkita qizimiz endi men o'ylaymanki, men bu Oysanamni xudo xolasa baxti ochilsa kerak. Ana ikkala qizimiz ham baxti ochilib, xudoya o'ziga kerakli insonni topsin. Marhamat. Bizga kelganlarning hammasiga baxt tilayman. Ha azizlar, oyning 15-i qorong'i, 15-i esa yog'du bilan deyishadi. Nima bo'lganda ham hayotingizda ilohim yorug' va yog'dili kunlar ko'p bo'lsin. Ayting, mana shu yorini tashlab ketayotganlar va albatta ham bitta bandani oldida, ham yaratganni oldida javobi borligini hamisha his qilishsin va albatta har qanday nafasda ham bu narsani sezib turishsin. Didorlashguncha omon bo'ling. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar.